Sizlar Kolumbiyaga yetkazdi deb o'ylamanglar. Kolumbiya bilan haqiqiy o'yin ana endi bo'ladi. Unaqa qilib siqilib o'tirish olmasdan o'zbekmiz, ey. Unaqa siqilmanglar, Husanov, Abduqodir, unaqa qilmanglar, ey. Qani Fayzulla? Fayzulla jigarim, hozir kelasiz, yirtib berasiz. U sarob edi u. 3-1 sarob edi. Menman, men kelaman hozir. Manga Kolumbiyani qanaqa yutishimizni ko'rsataman. Sizlar menga ko'rsatasizlar aniqrog'i. Birga ko'rsatamiz, короче. Turinglar, akalar, ashi bola uchun, mashi bola uchun alamni olmasak qo'ymaymiz. Давай, bizni ukachamizni yig'latishdi bular. Qo'qish olmasin. Дух ni bergan yaxshi odam emas. Атака, атака, защита, защита. Ey, kolumbiyaliklar, hozir ana shu bayrog'inglar bor-u, yig'lagan ko'z yoshinglarga artasizlar sizlar. Давай. Men hali chomadim, senga sariq chomasimdan boshlayapsan, uka. Nima, kattaynayni uyimi bu? Boshqatdan biz boshlaymiz. Давай. Avnabekov, keting. Mashinani tiqib bera olmaysizmi? Ha, yo'q. Xo'p, hujum. Ketdi. Ketdi. Boshlanishdanla gol. Boshlanishdanla gol. Men bilaman u. Sol! Sol, tiqqa ur. Ur hammasini. Gol urib qo'yganimizga chidash olmayaptimi? O'lisha bitta yeyish deymi? O'zingnikidan boshlanishiga yeyishib ol deymi? Ana, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'ynanglar. Lamasa qilma bizga, lamasa qilma. Husanov, choling, choling, choling. Choling. Aldadimi? Yomon aldadi lekin. Ye, to'p to'sing. To'ta, to'ta. O'qo sen. Sen qoch, qoch, qoch. Yaxshi, voy, yaxshi varatamiz. Sen nima u o'zingcha kelib olib? E, sal qoldi, jigarim. Bu nima sharmanda qilmaydi, bir-birimiz.